hamma hammaga. Mana assalomu alaykum hammaga, salom alaykum пополам, все ташкентские, все узбекские пацанам, любой joyda yuradigan hammaga balam. Bola hammamizni hammamizni nonli, bizni o'zbekmizni, o'zbekni she'r bilamiz, chunki Amir Temur nevaralarimizni bu hayotimizda ko'rsatamiz hali дальше больше. Nima bo'lsa ham to'g'ri bo'lsin, to'g'ri yo'lga, to'g'ri yo'lga, to'g'ri yo'lga ketayotgan odamlar o'zini yo'liga, to'g'ri yo'lga, to'g'ri yo'lga ketayotgan odamlar o'zini yo'liga, o'zini yo'liga, yo'lini yo'liga, to'g'ri yo'liga. Bu hayotimizda intilishimiz, bu hayotimizni tiklashimiz, bu hayotni to'g'ri qadam bilan tashlashimiz, to'g'ri yashashimiz, to'g'ri hayotimizni, to'g'ri. O'shaning uchun mani sizlar uchun to'g'ri yana bir bor aytiladigan gaplarni eshit, do'stlarmi. Man ho'p, mana sizlarga aytiladigan gaplarni hammasi, mana temalarni deymiz, temalarni deymiz. Bizada biza biz hammamiz birga bitta bayroqmiz. O'shaning uchun hayotimizni ko'taramiz O'zbekiston bayroqlari tepaga, chunki bizni niyatimiz tepada, yoshlarni qo'lida. Yoshlar bo'lsa hammamiz to'g'ri yo'lda, o'shaning uchun ketamizmi balkim bayrog'i ko'targani butun dunyoda, butun dunyoda. Dun kimlarga butun bu hayotimiz uzun, bu hayotimiz huzur qiladi kimlar shukur, kimlar bo'lsa uzurini so'rab boshini egar. Bu to'g'ri, bu hayotda xatochilik bo'ladi, kechirgan inson ertaga kechiriladi. Bu hayotimiz hammamizga qiladi ta'sir, o'shaning uchun qilamiz ijodimiz. Bu hayotda bayrog'imiz tepalarga, tepa, tepalarga, tepa, tepalarga. Yo, mana sizlarga yana bittasi, yo'ma yo.